u zot sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishlariga bog'liq ajoyibotlar o'sha kuni odamlar ko'pgina odatdan tashqari hodisalarning shohidi bo'ldilar birinchi butlar larzaga tushib qimirlab ketdi ba'zilari yuz tuban yerga yiqildi chunki ularni yo'q etuvchi zot dunyoga kelgan edi ikkinchi makkadan bir nur zohir bo'lib shomdagi qasrlarni yoritib yubordi chunki butun dunyoga iymon nurini eltuvchi zot dunyoga kelgan edi uchinchi shom ibn urvaning ta'kidlashicha o'sha kuni makkada tojirlik qiluvchi bir yahudiy qurayishliklar to'planib o'tirgan joyga kelib ey qurayishliklar jamoasi bugun sizlarda biror bola tug'ildimi degan ular bilmadik deyishdi shunda haligi yahudiy allohu akbar ammo bilmagan bo'lsangiz biling sizga aytadigan gapimni yaxshilab yodlab oling bugun ushbu oxirgi ummatning nabiysi tug'ildi uning ikki kuragi orasida alomat bor alomatning ustida tuklar bor dedi to'rtinchi hassan ibn sobit roziyallohu anhu quyidagilarni aytadilar yetti sakkiz yoshdagi bola edim ko'rgan eshitgan narsamga aqlim yetar edi bir kuni ertalab yasribda bir yahudiy ey yahudiylar jamoasi deb baqirib qoldi uning oldiga to'planishdi men eshitib turibman ular sho'rin qurg'ur senga nima bo'ldi dedilar batahqih bu kecha tug'iladigan ahmadning yulduzi chiqdi dedi beshinchi mahzum ibn hani al mahzumiyning aytishicha o'sha kuni fors podshohi kisroning ayvoni darzaga kelib o'n ikkita bolaxonasi qulab tushgan majusiylarning ming yildan buyon o'chmay turgan olovlari o'chib qolgan ba'zi bir kishilarga bu gaplar g'arnatiroq tuyulishi mumkin lekin bor haqiqat shu bu hodisalar turli tarixchilar tomonidan jumladan musulmon emaslari tomonidan ham o'rganib chiqilgan ularning birortasi mazkur hodisalar mubolag'a emasligini tasdiqlaganlar bularning hammasi muhammad mustafo sollallohu alayhi vasallamning kelajakda kim bo'lishlariga ishorat edi omina yangi tug'ilgan go'dakni suyunchilik xabarini berish uchun abdulmuttolibga odam yuborib sizga bir g'ulom tug'ildi kelib unga bir nazar soling dedi ehtimol bu bilan yangi kuyovlik chog'ida vafot etgan o'g'lining kuyida o'rtanib yurgan keksa otaning ko'ngliga bir oz quvonch kirishini istagandir abdulmuttalib quvonchga to'lgan holda shoshib yetib keldi murg'ak nabirasini qo'liga olib o'pdi uni avaylab ko'tarib kavbayi muazzamani ichiga olib kirdi alloh taologa hamd aytib duoyi xayrlar qildi so'ngra nabirasini muhammad deb nomladi arablar ichida bu nom tarqalmagan edi odamlar hayron qolishdi an jubayr ibn mutmin roziyallohu anhu ani nabiyi sollalohu alayhi vasallamt ana muhammad va ahmad وعن الماحي الذي يمحو الله بِيَ الكفر وعن الحاشر الذي يَخْشَرُ الناس على قدمي وأنا العاقب رواه الشيخان والترمذي جبير بن مطعم رضي الله عنه دان رواية قلنا له نبي صلى الله عليه وسلم من جاء بيشت اسمنا التلال من محمد من من أحمد من

birinchi muhammad bu muborak ismning lug'aviy ma'nosi hamd maqtov aytilgandir arab tilining xususiyatlaridan kelib chiqib tilshunos ulamolar ayni shu siyg'adan muhammad siyg'atidan maqtov tinmay yangilanib turuvchi degan ma'no chiqadi deydilar tarixchilar rivoyat qilishlaricha omina onamiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga homiladorlik vaqtlarida tush ko'rganlarida bolalari tug'ilgandan muhammad deb nomlanishlari kerakligi aytilgan ekan shuningdek abdul muttolib ham tushida o'z sulbidan odatdagidan boshqa ulug' maqomga sazovor bo'ladigan farzand tug'ilishiga ishorat qiluvchi holatni ko'rgan ekan ikki tushning ta'sirida va gapiga binoan abdulmuttalib nabirasini muhammad deb nomlagan ekan tarixchilarning ta'kidlashicha o'sha vaqtgacha arablarning ichida faqat uch kishiga muhammad ismi qo'yilgan ekan bir guruh kishilar bir podshohning huzurida bo'lishibdi u avvalgi kitoblardan xabardor ekan podshoh suhbat davomida hijoz tomonidan muhammad nomli payg'ambar chiqishining xabarini aytdi mehmonlar ichidan uch kishining xotinlari homilador ekan uchovlari ham xotinim o'g'il tug'sa ismini muhammad qo'yaman deb niyat qilibdilar ularning xotinlari o'g'il tug'ibdi farzandlarini yaxshi niyat bilan muhammad deb nomlabdilar ular quyidagi kishilar ekanlar muhammad ibn sulaymon ibn mushoji muhammad ibn al ahijja al jalloh va muhammad ibn himron ibn robialar ikkinchi ahmad bu muborak ismning ma'nosi ko'p hamd aytuvchidir payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning alloh taologa ko'p hamd aytishlariga ishorat avvalgi samoviy kitoblardagi bashoratlarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning faqat mana shu ahmad ismlari kelgan uchinchi mohiy bu ismning ma'nosini payg'ambarimiz alayhissalomning o'zlari men mohiyman alloh men ila kufrni mahv etir deb bayon qilib bermoqdalar biz mahv etishning hozirgi paytdagi ko'proq ishlatiladigan ma'nosini oladigan bo'lsak o'chirib tashlash ma'nosi to'g'riroq kelsa kerak ya'ni alloh taolo muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ila kufrni o'chirib tashlaydi to'rtinchi men hoshirman olloh mening ikki qadamim oldiga odamlarni hashr etur ya'ni alloh taolo qiyomat kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qadamlari oldiga hashr maydonida haloyiqni to'playdi beshinchi oqit bu muborak ismning ma'nosi ortdan keluvchi deganidir chunki muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam hamma payg'ambarlarning ortidan وقال <applause> ابو موسى الاشعري رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمي لنا نفسه اسماء فقال انا محمد واحمد والمقفي والحاشر ونبي التوبه ونبي الرحمه رواه مسلم abu muso al ashari roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga o'zlarini bir necha ismlar ilan nomlar edilar men muhammadman ahmadman muqaffiyman hoshirman nabiyur rohma nabiyut tavbaman der edilar muslim rivoyat qilgan bu rivoyatda avvalda zikr qilinmagan uchta ism zikr qilinmoqda birinchisi muqaffiy bu muborak ismning ma'nosi ham orqadan keluvchi bo'lib muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning so'nggi payg'ambar ekanliklarini anglatadi ikkinchi nabiyur rohma bu muborak ismning ma'nosi rahmat payg'ambari degani uchinchi nabiyut tavba bu muborak ismning ma'nosi tavba payg'ambari deganidir